Qizlar, assalomu alaykum. Shu modelni zakaz qilgan qizlar aloqaga chiqib. Ichi цвет lari ham bor mana, коричневый, qorasi. Attek kelib sizlar uchun обзор qilyapman. Shu rangda ko'p zakaz qilgan qizlar aloqaga chiqinglar. Брючный variant. Mana. Брючный variant, qizlarjonlar. Modellar juda ko'p. Qaranglar. Shu шикарный, шикарный modellar bor. Mana shu ham rosa chiroyli model, qizlar. Shu ham yaxshi ketgan, chiroyli model. Ranglari bor, qaranglar, qizlar. Mana shu model ham chiroyli mana. Zakaz qilgan qizlar uchun hamisha Hilola sizlar bilan. Aloqaga chiqinglar, qizlar, men gruppaga bekorga irgitmayman. Kimga nima yoqqan bo'lsa zakaz qilinglar. Keyin borgandan keyin voy mana narx kelmadingizmi demanglar. Chunki shu uchun gruppaga irgitaman, narxlarini личка ga yozasizlar. Mana shu modelda ham zakaz qiluvdinglar, qizlar. Qaranglar, sizlar uchun ko'rsatib beray. Mana. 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 Qizlar, aloqaga chiqib yuboringlar срочно. Sizlarni kutib qolaman. Брючный modellar ko'rdinglar, har xil bor mana. Любой model desanglar bor. Mana qizlar, har xil. Xohlasanglar shu modellardan bor. Rosa yaxshi sotganman. Buni olgan singillarim, opalarim bilishadi. O'ta chiroyli model. Va mana shu modelni ko'proq so'rashyapti hozir. Данный момент. Bu ham chiroyli model, qaranglar, qizlar. Rosa chiroyli, o'ziga mos. Просто без блеска. Просто немножко toshlari bor, agar xohlovchilar. Sizlar uchun reklama qilib beryapman, o'zim obzor qilib, qizlar. Ko'ringlar mana. Toshli, toshsiz, просто prostoy degan qizlar uchun ham. Troykalar xohlasanglar, troykalar bor, masalan. Плотный ткань.